Garantiya asosida propan metan установка qilib beramiz. Xo'p, navbatdagi olib qo'ygan avtomobilimizga ideal qilib ahamiyat berib qo'yasiz. Чёткий Belarus ballonlari, матовый ballonlarimizni установка qilib berish jarayonidamiz. Ahamiyat berib qo'yasiz. Chana narigi tomonda bemalol запаска olishda ham hech qanday muammo qilib qolmaydi. Aka, ishoning, термо trubkalar bilan ishingiz ювелирный qilib beramiz. Xudo xohlasa, oldi qismiga keladigan bo'lsak, va avtomobilimizni oldi qo'yilgan jihoziga 100% 1 yil garantiya beramiz. Ballonga esa 10 yil beriladi. Tanlovda adashmaymiz. Polsha original Alex Pico miyalardan foydalanyapmiz. Qaytarib o'tamiz. Bu miya специальный Vanosli bo'lgan, ya'ni Cobalt MCM ga juda ham идеальный tushadi. Siz faqatgina tanlovni to'g'ri qilishingiz kerak va установка ni ideal qilib mana shu totalizatorlar bilan qilsangiz, ishingiz shunda zo'r bo'ladi. Kimgadir sifatli, ishonchli xizmat kerak bo'lsa, bemalol o'zimizga kelaverishingiz mumkin. Lokatsiyamizni yangilaganmiz. Sizlarga, ya'ni viloyatdan Samarqand, Qashqadaryo, Surxondaryo va Toshkentdan keladigan aka ukalarimizga yaqin bo'lishi uchun yo'l yuzida joylashgan lokatsiyamiz. Pastda raqam qoldiramiz. Sirdaryo Metangiz ishonchli xizmat 24 ga 7. Obuna bo'ling, bu videoni qayerda sifatli propan qo'ysam bo'ladi deydiganlarga yuborib qo'ying. Obuna bo'lishni unutmang.